birinchi olinglarda birga aytadiganlar, aytmoqchi bo'lganlar yaqinroq kelinglarki, ya'ni masafa yo'q. Bu yerga yaqinroq kelinglarki, hamma ovozi bitta joydan chiqsa baland chiqadi-da. Xo'p, boshqatdan marhamat. Sendaqasi yo'q bu olamda, muhabbating har bir nolamda, hatto rohat dardu alamda. Sevmasang ham sevgan bo'lardim. Eng chiroyli gulsan chamanda, go'zallikning hammasi sanda. Bo'lsaydi iqtidor manda, suratingni chizgan bo'lardim. Yana seni deb aramızda geçer savdoga, yana barım tikkan bo'lardim. Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Aramızda geçer savdoga, yana barım tikkan bo'lardim. Huzuringda aylasang mehmon, etar edim ishqim namoyon. Mazza qilib olamjon, bog'laringda kezgan bo'lardim. Yoding bilan yashayman hamon, ishon seni sevaman yomon. Ko'nglimdagi umidsan mudom, sen bo'lmasang nima qilardim. Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Aramızda geçer savdoga, yana barım tikkan bo'lardim. Yana qayta kelsam, yana seni degan bo'lar, yana seni degan bo'lardim. Aramızda geçer savdo, yana barım tikkan bo'lardim.
yashayman hamon. Sen seni sevaman yomon. Ko'nglimdagi umidsan madom. Sen bo'lmasang nima qilardim? Qaytensam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Oramizda kechar savdoga, yana borim tutgan bo'lardim. Yana qayta kelsam dunyoga, yana seni degan bo'lardim. Oramizda kechar savdoga, yana borim tutgan bo'lardim. Sen vaqasi yo'q bu olamda. Rahmat. Hozir men nimaga bu bolajonlarni yaxshi ko'ramiz hammamiz, chunki bularda g'ubor yo'q, beg'ubor bo'ladi. Hozir to'yga kelishdan oldin mahallamda bir qo'shnim men tashqariga shunday chiqqan paytim bolachasini olib xuddi shunaqa kichkinagina qizcha gapirishni ham zo'rg'a biladi. Aka eshiting dedi. Eshitsam shu yana qayta kelsam dunyogani o'zi gapira olmaydi haligi, lekin shuni aytayapti. Shuning uchun shu qadar Tangri taologa beadad hamd sanolar bo'lsinki, shu aziz xalqni bugun faqat 7 yoshdan, 2 yoshdan 100 yoshgacha bo'lgan hammaga manzur qilgan Robbimga shukr. Ko'ngillaysiz olganimizdan xursandmiz. Hozir biz batta ovora bo'lib qoldik-da, bu tomonda kelin poshani ham dugonalari adashmasam xuddi shunaqa qilib ular turib kelin poshaga shu qo'shiqni hadya qildilar. Kuyov kelin ikkovlari qo'shiq qaranglar. Mana shu qo'shiq har bitta oilamizga men kommentariyalarda mazza qilyapman. Kommentariyalarda juda ko'pchilik yozyaptiki, Otabek, mana shu qo'shigingiz orqali siz juda ko'p oilalarni mustahkamlanishiga sababchi bo'ldingiz deyaptilar. Iloyim shunaqa bo'lgan bo'lsin, iloyim sizlarga ham Tangri taolo mustahkam hayotni bersin. Hech qachon nima deydi? Qiyomatda ham birga bo'laylik, qo'sha qaranglar. Davom etamiz. Rahmat hammalaringizga. Rahmat. Sizlarda qasi yo'q. Mazza qildik. Ko'z tegmasin. Endi ora sirada tabriklarga ham ruxsat berib turasizlar.